Assalomu alaykum. Men hozir bandman. Nima gapingiz bo'lsa, signaldan keyin qoldiring. Alo. Alo, sen yaxshimisan? Senga rosa telefon qildim. Birikta gaplar bor edi senga aytadigan. Lekin topolmadim seni. Esingdami? Seni birinchi marta ko'rganimda har xil narsalarni so'ragandek bo'lib, senga tikilib qarab turardim. O'shanda ey Xudo, shu qiz ketib qolmasin deb so'raganman Xudodan. Ismingni bilgim kelgan, sen bilan gaplashgim kelgan o'shanda rasali. Telefonda gaplashganingda ko'zlaring bilan menga, osmonga, o'tgan ketgan odamlarga qarardi. Seni ko'zlaring dunyodagi eng chiroyli ko'zlar. Qo'llaring nozikkina, har bir harakating o'zingga yarashib turadi. Men haqimda so'raganingda xursand bo'lib ketganman. Ichimda ozgina senda umidvorligim. Sen o'shayotgan kunimni hech qachon unutmayman. Sen o'ylab tong otadi, kun botadi. Men sen uchun borimni beraman. Men sen bilan har qancha yo'qchilikka chidolayman. Lekin seni bunga tortishim sen uchun javob berishim noto'g'ri. Sen o'shayotgan kunimni hech qachon Men uchun kurashmadi, meni boshqalarga berib qo'yibdi deb o'ylab, mendan nafratlanma, iltimos. Men seni o'ylayman faqat. Chunki sen dunyoda eng baxtli inson bo'lishing kerak. Seni xafa qilgan bo'lsam, meni kechir. Meni rosti kam yaxshi ko'rsang, menga yordam ber. Baxtli yasha, o'shanda men seni ko'rib yashashga intilaman. To'yim bo'yapti, shoh deganingda xotirjamligingni ko'rib, xursand bo'ldim. Chunki tushundim, ota-onang yo'q desang, seni yomon qiynashadi. Buni mendan yaxshi bilasan. Hamma ota-onaga farzandini baxti kerak. Ular seni o'ylab baquvvatroq joyga berishyapti. Ular uchun sevgi o'z yo'liga. Hayot bo'lsa o'zing bilasan qanaqaligini. Sen hech narsaga muhtoj bo'lmasdan yashashing kerak. Men oyoqqa turgunimcha hali bor. Men seni hech qachon unutmayman. Yuragimda, ko'z oldimda bo'lasan har doim. Sen shuni bilib qo'y. Hech qachon unutmayman. Masalan, bir umrga sevaman.